Kulash biz. Yaqindan berasiz, kirami? Avtobusni mashina ekan. Chiqsam bo'ladimi? Chiqsam bo'ladimi? Yoniqmi? Yoniq, ha. To'g'ri ko'rsatami? Ha. Bismillahirrohmanirrohim. Necha kilo bo'ldi? Oho. 92 kilomi? 93 kilomi? Shu 93lik ko'rsatyapti. Bu platnimi xola? Ye. Pulim yo'q edi-ku. Ha, pulingiz yo'q edi, nima chiqdingiz? Men bilmadim-da. Pulim yo'q edi, rozi bo'lasizmi? Ya bilmabman-da xola bu. Rozi bo'lasizmi xola? Men pulim yo'q edi, men taroziligini bilmadim-da. Ha baba, rozi bo'lasizmi? Ishim yo'q. Rozi bo'lasizmi xola? Seyl kunlar, ha? Bitta yarimta bo'ladi shunaqa. Bo'lmaganmi sizda xola? Umuman bo'lmagan. Birinchisi menmi? Birinchisi. 13 yildan beri bittasiz. Birinchi menmi? Ha, 13 yildan beri turasizmi bu yerda? Ha? 13 yildan beri bitta ketdi ekan. Rozi bo'lib qo'ying bo'lmasa, ha? Seyl kunlar, ha? Ha, xayr. Rozimisiz? Rozimisiz aniq? Man xola, rozi bo'lganingiz uchun. Sayillar bilan. Sayil muborak bo'lsin. Bizlar video olyapmiz, bir qo'l ko'tarib qo'yasiz. Hayla videomiz, kameramiz. Xolajon, rozi bo'lasiz. Sog' bo'ling. Xo'p.